Assalomu alaykum, efirda axborot dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlardagi ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi, bunyodkorlik jarayonlari, sohalar rivojiga oid masalalar bilan yaqindan tanishish, xalq bilan bevosita muloqot qilish maqsadida Samarqand viloyatiga tashrif buyurdi. Hududlarni yaqin kelajakda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan istiqbolli loyihalarni samarali amalga oshirish bo'yicha olib borilayotgan faol sa'y-harakatlar, uchrashuv va muloqotlar barcha viloyatlar singari samarqandliklar hayotiga ham tamomila yangicha mazmun baxsh etadi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning viloyatga tashrifi mohiyatan hududda ro'yobga chiqarilayotgan ko'plab ana shunday loyihalarni aniq taklif, g'oya va tashabbuslar bilan boyitadi. Ko'hna Samarqand kaftdek ko'rinib turadigan Hazrati Xizr majmuasidan yurtdoshlarimiz va mehmonlarning qadami uzilmayapti. Bu o'z xalqini benihoya sevgan ulkan qalb sohibi, O'zbekiston mustaqilligi va taraqqiyoti uchun butun umrini baxshida etgan fidoi inson xotirasiga yuksak ehtirom ifodasidir. Mamlakatimiz rahbari Samarqandga tashrifini buyuk davlat va siyosat arbobi O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov mangu orom topgan qadamjoni ziyorat qilishdan boshladi. Bu yerda ulug' inson ruhi poklariga Qur'on tilovat qilindi. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم Davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning xotirasini abadiylashtirish to'g'risidagi qaroriga muvofiq hozir bu yerda muhtasham maqbara barpo etilmoqda. Mamlakatimiz rahbari bunyodkorlik ishlarining borishi bilan tanishib, majmuani tubdan takomillashtirish loyihasini ko'zdan kechirdi. Qayd etish kerakki, ushbu loyiha prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan shu yil 3-mart kuni poytaxtda muhokama qilinib tasdiqlangan edi. Ziyoratgohda maqbara bilan bir qatorda qo'shimcha qurilish, tiklash va ta'mirlash ishlari olib boriladi. Mamlakatimiz rahbari majmuaning ahamiyatidan kelib chiqqan holda belgilangan ishlarni butunlay yangicha, har tomonlama puxta o'ylangan reja asosida ro'yobga chiqarish bo'yicha o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Bu maskan Amir Temur bobomizdan keyin ikkinchi ziyoratgoh. Agar biz davlatimizni, vatanimizni, tariximizni, o'zligimizni anglash nuqtai nazaridan mustaqil O'zbekistonimizni birinchi prezidenti tarannum etayotgan bo'lsa, haqiqatda ichkaridan his qilsak, mana shu she'rda Hazrati Xizr ziyoratgohida juda katta ilm fan nurini yaratishimiz kerak. Buni hamohangligi bu devorlarda ham bo'lish kerak. Shunday bu ziyorat qildi, bu yerda o'tirdi, chiqib ketganda atroflari ham hammasi ilm kelgan, hamma bolalar, yoshlar islomga aloqasi bor odam o'ziga bilim olib ketsin deb. Ana shunda bir qandaydir boshqacharoq bo'ladi. O'zi joyimiz tor bo'lsa ham, bag'rimiz keng bo'lish kerak. Yuragimiz juda baland bo'lish kerak. Va muhtaram prezidentimizni butun umrlarini xalqimizga o'zlarini bag'ishlaganiga juda katta ziyo nuri olib kelganlari, xalqimizni ma'naviyatini, madaniyatimizni, tariximizni saqlab qolganlari. Biz shu yerda bildirishimiz kerak. Bizni burchimiz ham qarz ham farz bizga. Odamlar kelganda mutlaqo qiynalmay chiqish kerak. 2 metrga pasaytirasan buni. Mana u mana berga kelsin. Juda oson bo'lsin odamlar shu yerda chiqayotgandek bo'lish kerak. Maqbarani ichida qanday tosh qilsak xuddi shu mana shu yerda ham shunaqa tosh bo'lish kerak. Bu yerga kirgan odam chiqqancha ruhi bir tetik bo'lib ketish kerak. Butun atrofi ushoqlargacha qaragan chiroyli qilib ayvon bo'ladi. Baland ayvon. Ayvonni 5-6 metr qilib ichlarida gilamlar yoyib qo'yamiz. Eng hamma ayvonda hamma yerga odam o'tiradigan joy qilasiz. Baland mana shunga hamohang bo'lsin. Mana bu bilan hamohang bo'lsin. Xorijdan kelganlar o'zbek millatini, madaniyatini O'zbek millatini shu o'yma qoshlik shu daraxtga bo'lgan ana shunday yillar davomida asrab avaylab qolganimizni bir namunasi bo'lsa eng chiroyli bo'lish kerak. Qiblaga qarab o'tirayotgan bo'lishimiz kerak. Ayvonni ichida Qur'oni Karimdan yozuv bo'lish kerak. Islom Abdug'aniyevich shu 25 yilda nimalarda aytgan? Islom to'g'risida, hayot to'g'risida, vatan to'g'risida arab tilida yozib qo'yamiz. Lekin tagida Islom Karimov deb yozgan bo'lar. Aytgan gaplari shu islom qadriyatlari bilan, islom ilmi bilan hamohang ekanligini bildirishimiz kerak. Mana shunda butun dunyodan kelgan odamlar
bu millet eken deyip. Hakikatte biz bu büyük tarihe ege bogan el eken deyip. Kegen adam, Müslüman adamı kelip yerde içi de okup, yerde özüge cüde katta maneviyat, marifat, ilim, bilim olup geçkere. Sağ olun genç ziyaret kıyamadan. Bu adam şunda yotkenler diyem, adamlar diyem bilim tarikatı yaptı, ziya tarikatı yaptı, nur tarikatı yaptı diyem. Oturgen diyem, arkaya karasayam, onge karasayam, okuş gerek. Birinci prezidentimizde, özümüzde, mihrimizde, muhabbatımızda amalde korsataylık. Her bir adam özünü kasbı karından bir namuna korsatış gerek. Kuruçlar, kuruçtan, ziyaliler, bana şu öz ilimi bilen, sizler öz bana şu marifatların bilen bir yerde bir namuna ko'rsatish kerak. Katta-katta tashrifler bo'ladi, juda katta-katta davlat rahbarlari keladi. Bu yerda 10 ta askar doimiy turadi. Milliy gvardiya turadi. Bugungi tashrifimizdan asli maqsad, muddaomiz mana shu edi. Davlatimiz rahbari mutaxassislarni jalb etib, Hazrati Xizr masjidining tarixiy jozibasini saqlagan holda unga qayta hayot baxsh etish, maqbaraga monand ravishda ta'mirlash va tiklash ishlarini bajarish, majmua atrofida ziyoratchilar uchun qator qo'shimcha qulayliklar yaratish zarurligi ta'kidlandi. Mamlakatimiz rahbari barpo bo'lajak tarixiy zamonaviy obidani yoritish, anvoyi gul va manzarali daraxt ko'chatlarini o'tkazish, majmua atrofidagi qabristonni ham obodonlashtirish bo'yicha muhim ko'rsatmalar berdi. Xalqqa xizmat qiladigan davr keldi. Har bir istiqbolli loyiha aholi turmush farovonligiga hissa qo'shishi lozim. Prezidentimiz Jomboy tumanidagi ishlab chiqarish korxonasi hududida tadbirkorlar, bank moliya muassasalari vakillari bilan muloqotga kirishib, viloyatda qishloq xo'jaligi yo'nalishida joriy yilda amalga oshiriladigan loyihalar bilan tanishdi. Bu maqsadlar uchun joriy yilning so'nggi 2 oyida 12.3 million dollar mablag' ajratilgan. 20 ming tonnadan ortiq meva sabzavot mahsulotlarini saralash va qadoqlashga ixtisoslashgan logistika markazi Jomboy tumani iqtisodiy ijtimoiy salohiyatni oshirishda muhim ahamiyatga ega. Binobarin hududda intensiv bog'lar va tokzorlar barpo etish hamda sabzavotchilikni rivojlantirish, ayniqsa foydalanilmayotgan tog'oldi yer maydonlarini o'zlashtirish orqali sarxil mevalar yetishtirish va ularni qayta ishlashni yo'lga qo'yish borasida katta imkoniyat mavjud. Prezidentimiz har bir loyiha bilan tanishar ekan, eng avvalo yerdan samarali foydalanish masalasiga alohida e'tibor qaratdi. Muloqot davomida qishloq xo'jaligiga zamonaviy texnologiyalarni joriy etish ham muhokamalar markazida bo'ldi. O'zbekiston havosi, iqlimi, qo'li gul dehqonlarimizning mehnatini ifoda etayotgan bizga kartoshka super elita va elitasi kerak. Ana shuni mana shu Sharq konsern bilan takliflar bilan o'tirib, har bir viloyatda laboratoriya, institut filiali, agraver, akademiya nauk va konsern Sharq uchchovi uchirdi bo'lganlarda kartoshka ishlab chiqarish ilmiy markaz 15 kun ichida vazirlar mahkamasining qarori chiqish kerakda har bir viloyatda sizlarning filiallaring bo'lishi kerak. Regionallik bu davlat siyosati bu. Bu kichkina masala emas, yana bir marta aytaman, bu nom bu. Agar tushungan odamga. Dunyoda inqiroz ketyapti. Kafolatlangan byudjet degani provard maqsadida shu bu innovatsiya. Men nima uchun har vaqt innovatsiya, innovatsiya deyman. Innovatsiya degani ilm degani, ilm degani kitob degani. Kitob degani shu salgina ko'zimizni ochib 5 yil oldinga qarab qadam qo'yishimiz kerak. Butun jahonda keng qo'llanilayotgan amaliyot o'ziga xos innovatsion yondashuv taqdimoti in vitro texnologiyasi. Bu boradagi sarmoyaviy innovatsion hamkorlikni kengaytirish lozim. Novda zarachasidan minglab tonna hosil olish imkoniyati. Oqdaryo tumanida amalga oshiriladigan mevali daraxtlarni va kartoshkani mikroklonlashtirish loyihasi ayni shu maqsadga xizmat qiladi. Bu nimaning evaziga amalga oshadi? Provirkada yetishtirish uslubi orqali parvarish qilingan o'simlik tez sur'atda rivojlanib, har qanday zararkunandalardan himoyalangan. Bu hosildorlikning 30% dan ham yuqori bo'lishini ta'minlaydi. Biz hozir o'zbekistonlik hamkasblarimiz bilan mana shu loyihani tatbiq etish ustida ish olib boryapmiz. Prezidentimiz e'tiboriga Jomboy hamda Bulung'ur tumanlarida meva va poliz mahsulotlarini qayta ishlashga xizmat qiluvchi bir qator yirik loyihalar havola etildi. Rentabillik o'z-o'zidan bo'lmaydi. Ishning ko'zini bilib, yerdan samarali hosil olish madaniyatini rivojlantirishimiz kerak, dedi davlatimiz rahbari. Hozirda yurtimizda import qilinayotgan xomashyo, soya oqsili izolyatini o'zimizda ishlab chiqarish imkoniyatini beruvchi yana bir ilg'or loyiha.
1,5 gektar maydonda tashkil etiladigan quvvat yiliga 26400 tonna soyani qayta ishlashga mo'ljallangan. Natijada yiliga 22 million dollarlik mahsulot ishlab chiqarish orqali ichki bozorni bunday xomashyo bilan ta'minlashga erishish mumkin. Endilikda har bir viloyatda 1000 gektar yer maydoniga soya ekiladi. Qishloq xo'jaligini diversifikatsiyalash hisobiga yerdan bir necha marta hosil olish ham ayni muddao. Jumladan sabzavotlarni yetishtirib, qayta ishlab eksportga yo'naltirish sohasida ham Prezidentimizga taqdim etgan loyihamizga asosan Bulung'ur tumanida ishlab chiqarishni rivojlantirish uchun taqdim etilgan barcha imkoniyatlardan foydalanib tumanimizda qoral mahsulotini ishlab chiqarish, uni qayta ishlash va undan sok olishni joriy qilish uchun Yevropa standartlari asosida ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu uchun Aloqa banki tomonidan 3,5 milliard kredit ajratilgan edi. Ushbu loyihamizni amalga oshirish uchun yana 8 milliard kredit ajratilishi ko'zda tutilyapti. Aholi tomorqasida yetishtirilgan mahsulotlar va fermer xo'jaliklari bilan shartnoma imzoladik. Ushbu shartnomaga asosan 100 ta aholi va 10 ta fermer xo'jaligiga bo'nak to'lovlari amalga oshirildi. Amalga oshirish natijasida ulardan mahsulot sotib olib, eksport qilish rejalashtirilgan. Har qanday manfaatdorlik avvalo tashabbusni yuzaga chiqaradi. Yangi loyihalar esa raqobatbardosh mahsulotlar uchun eshik ochadi. Demakki, kichik va o'rta biznesning turli tarmoqlarida taraqqiy etayotgani Samarqand viloyatida ham mazkur soha vakillari uchun tayanch bo'lmoqda. To'qimachilik va yengil sanoatni rivojlantirish navbatdagi loyihalar uchun asos bo'lgan ushbu maqsad avvalo aholi farovonligiga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Gap paxta tolasini o'zimizda qayta ishlash, ichki va tashqi bozorda tabiiy va ekologik toza mahsulotlarga bo'lgan talabning yuqoriligi xususida ketar ekan, prezidentimiz bu borada samarador loyihalarni izchil amalga oshirish yuzasidan mutasaddilarga zaruriy ko'rsatmalar berdi. Ayni paytda viloyatning Jomboy, Urgut, Oqdaryo, Ishtixon, Payariq, Bulung'ur tumanlari hamda Samarqand shahrida tarmoqni rivojlantirish borasida maqsadli harakatlar boshlangan. Mazkur loyihalarning ro'yobga chiqarilishi natijasida avvalo hududning qariyb 6000 aholisi doimiy ish o'rniga ega bo'ladi. Taqdimotlar jarayonida ipkala va bo'yalgan mato, trikotaj hamda jensi mahsulotlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan korxonalar kelgusi yilning 4-choragiga qadar to'liq ishga tushirilishi ta'kidlandi. Eng muhimi ular viloyatda yetishtirilayotgan paxta tolasining 40%dan ortig'ini tayyor mahsulotga aylantiradi. Avvalan bor shuni aytib o'tmoqchimanki, Samarqand viloyatida o'zgacha dastur qildik. Bu yerda loyihalarni aynan tayyor mahsulotga, an'anaviy bo'lmagan boshqacha tayyor mahsulotga urg'u berdik. Jinsi mahsulotlari, ya'ni O'zbekistonda noyob bo'lgan mahsulot va eksportga juda yaxshi bozori bor bo'lgan mahsulot. Qolaversa, sport kiyimlari, nafaqat O'zbekiston ichki bozoriga, balkim eksportga ham shu mahsulotlarni yetkazib bera olamiz. Va shu oxirgi 1 yilda ishlaganimizda shuni ko'rsatdiki, bizani mahsulotlar o'z o'rnini topdi, o'z bozorini topdi. Nafaqat SNG davlatlarida, balki Sharqiy Yevropa bozorlarida ham o'z o'rnini topdi. Yaqindagina muhtaram prezidentimizdan Rossiyaga bo'lgan tashriflarida katta bir bitimga qo'l qo'yildi. Ya'ni Rossiyaning Olimpik komandasiga ayrim kiyimlarni aynan O'zbekistonda tikiladi. O'zbekistonda ham bo'lganda Samarqandda tikilishi rejalashtirilyapti. Mana bugunga kelib Prezidentim tashabbuslari bilan chiqarilgan qarorlar asosiga korxonamizning kredit masalasi yechildi. Bizlar ungacha chiqib, chet el kompaniyalari hammasi bilan, Yaponiya bilan ham, Ispaniya bilan ham, Hindiston bilan ham, Shvetsariya bilan ham, Turkiya bilan hamma shartnomamizni tayyorlab bo'lgandik. Bu loyihaning muhim jihati shundaki, bizni o'rnatayotgan dastgohlarimiz eng zamonaviy dastgohlar bo'lgani uchun chiqqan chiqindisidan ham yana qaytadan ip ishlab chiqarish imkoni mavjud. Bizlar mana shu qaytadan ishlab chiqargan ipimizni ham yana bu o'zga aylantirib, ipkazlama qilib, uni ham eksport qilamiz. Hozir prezidentimizdan muloqot qilganimizda aytib o'tdilar. Tadbirkorni ikkita eshitishi bo'lsa ham men tadbirkor tomonga turaman dedilar. Mana shu aytib o'tgan gaplar bizdan juda ruhlantirib, ishlarimizni yurib ketishiga dalda bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev hududiy tadbirkorlar bilan suhbatlashishi, ularning imkoniyat va muammolarini tinglashi barobarida bugungi kunda viloyatda ishlab chiqarilayotgan mavsumiy kiyim-kechaklarning sifati bilan ham qiziqdi. Asosiy maqsad, dedi prezidentimiz, tarmoqda eksportni yanada kengaytirish, jahon bozori talabini o'rganish, muhim e'tiborni ehtiyoj yuqori bo'lgan mahsulotlarga qaratish lozim. Davlatimiz rahbari shu yilning o'zida yana bir soha, viloyatda teri xomashyosini tayyorlash va qayta ishlash loyihalari bilan ham tanishdi. Bugungi kunda hududda yiliga 850 ming qoramol terisi tayyorlanadi. Ularning 250 mingdan ortig'i qayta ishlanadi va 800 ming juft poyabzal ishlab chiqariladi.
Taqdim etilayotgan loyihalarga ko'ra, endilikda hududda tarmoqqa ixtisoslashgan 17 ta korxona ish boshlaydi. Bizning qo'shma korxonamiz Kattaqo'rg'on shahrida barpo etiladi. Sababi, bugungi kunga qadar bu yerda poyabzal ishlab chiqarish mavjud bo'lmagan. Loyihamiz 2 bosqichdan iborat bo'lib, umumiy qiymati 3 million 500 ming dollarga teng. Korxona to'liq faoliyat boshlagach, yiliga 200 ming juft erkaklar, ayollar hamda bolalarning mavsumiy oyoq kiyimlari ishlab chiqariladi. Davlatingiz tomonidan investorlar uchun joriy etilgan turli preferensiyalar hamda shart-sharoitlar esa alohida e'tiborga molik. İnsan manavi olami, xalqlar madaniyatini belgilaydigan manbalarni asrab-avaylash va boyitish bugungi kunda har qachongidan ham muhim. Chunki har bir davlat va millatning mustahkam rivojlanishiga rahna soladigan turli yangi tahdid-u xatarlar paydo bo'layotgan bugungi kunda jaholatga qarshi kurashishning eng maqbul yo'li bu ma'naviyat va ma'rifat. Ziyo esa hamma vaqt sharqdan taralgan. Muqaddas zaminimiz beshik bo'lgan ulug' allomalar, aziz avliyo zotlarning insoniyat tamadduni, ayniqsa islom dini va madaniyati rivojiga qo'shgan beqiyos hissasini jahon jamoatchiligi yaxshi biladi va tan oladi ham. Imom al-Buxoriy, islom olamida Rasul akram hadislari to'plamining ishonchli manbai deb e'tirof etilgan al-Jomaa sahih asarining muallifi. 12 asrdirki buyuk muhaddis olimning ana shu asari ahamiyatiga ko'ra muqaddas Qur'ondan keyin islom dini haqidagi ikkinchi ishonchli yozma manba bo'lib qolmoqda. Demakki, nafaqat bizning yurtimiz, balki boshqa mamlakatlardan ham minglab, millionlab musulmonlar bu tabarruk zotning qabrini ziyorat qilishga intilishi bejiz emas. Samarqand viloyatiga tashrifi davomida Shavkat Mirziyoyev Imom al-Buxoriy majmuasida ham bo'ldi. Davlatimiz rahbari bu yerda Imom al-Buxoriy qabrini ziyorat qildi. Hazratning ruhi poklariga Qur'on tilovat qilindi. Shundan so'ng prezidentimiz Imom al-Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi loyihasi bilan tanishdi. 2016 yilning oktyabrida Toshkent shahrida bo'lib o'tgan Islom hamkorlik tashkiloti tashqi ishlar vazirlari kengashining 43-chi sessiyasida mamlakatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan ushbu taklif o'shanda tashkilotga a'zo barcha davlatlar, keng jamoatchilik va xalqimiz tomonidan yuksak baholanib, bunday tashabbus hamda ezgu g'oyalar musulmon olamining hamjihatligini yanada mustahkamlashga umumiy maqsadlarini amalga oshirishga xizmat qilishi ta'kidlangan edi. O'tgan davr mobaynida ko'plab uchrashuv va muloqotlarda Shavkat Mirziyoyev tomonidan ana shu markazni tashkil etish masalasi keng muhokama qilinib, unga alohida e'tibor qaratildi. Majmuada prezidentimiz ayni masala yuzasidan o'z fikr-mulohazalarini bayon etar ekan, markazning zamonaviy va mukammal, har bir saboqning ilmiy asoslangan bo'lishi, bu yerdan har qadamda islom madaniyatining ulug' ajdodlarimizning nafasi kelib turishi kerakligini ta'kidladi. Majmuada davlatimiz rahbari ulug' ajdodimizdan keltirgan yana bir iqtibos, Imom Buxoriy shogirdining mukammal ilmi, ma'naviy salohiyati va boshqa ko'plab fazilatlariga yuksak baho berib shunday degan ekan: "Men sizdan ko'rgan foyda, siz mendan ko'rgan foydadan ko'proqdir." Bu bilan Shavkat Mirziyoyev ustoz shogird o'rtasidagi eng adil va samimiy munosabat, eng yuksak hurmat ana shunday bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Prezidentimiz ilgari surgan tashabbus negizida biz so'zimiz avvalda tilga olgan jaholatga qarshi ma'rifat tamoyili, islom dinini unga putur yetkazadigan soxta g'oyalar orqali emas, balki Imom Buxoriy, Moturudiy, Barg'inoniy, Naqshbandiy, Termiziy, Mahdumi Azam va boshqa ko'plab ulug' ajdodlarimiz merosidan o'rganish, ana shu umum e'tirof etilgan diniy, madaniy va ilmiy boylikni butun dunyoga keng targ'ib etishga qaratilgani bilan e'tiborlidir. Zotan azaliy qadriyatlarimiz va axloqiy fazilatlarni o'zida mujassam etgan muqaddas dinimizni asrash hamda qadrlash har birimizning sharafli burchimiz. Islom esa haqiqatni anglash, insonni ezgu amallarga, yaxshilik va tinchlikka chorlash demakdir. Muloqotlarda Shavkat Mirziyoyev aytib o'tganidek, markazda islom dinining hadisshunoslik maktabining ilmiy ma'naviy asoslari, yurtimizdan yetishib chiqqan boshqa mutafakkir zotlar merosi har tomonlama chuqur o'rganilishi, keng targ'ib etilishi zarur. Bu borada yuksak insoniy g'oyalar va muqaddas qadriyatlarimizni o'zida ifoda etgan yozma manbalarni tizimli asosda tadqiq etish, ulardan diniy ta'lim, ma'naviy axloqiy tarbiya ishlarida foydalanish maqsadida zarur darsliklar va o'quv qo'llanmalari, ommabop nashrlar, ilmiy amaliy tavsiyalar tayyorlash yuzasidan doimiy ish olib borish muhim ahamiyat kasb etadi. Shu maqsadda xorijiy ilmiy markazlar va tashkilotlar bilan o'zaro hamkorlik va tajriba almashuvini yo'lga qo'yish, xalqaro konferensiya, simpozium, ko'rgazma, ilmiy ma'ruzalar, seminar treninglar, tanlovlar va boshqa madaniy ma'rifiy tadbirlar tashkil etish rejalashtirilgan. Ezgu g'oya, ezgu amal, ezgu so'z tamoyiliga hamohang bu tashabbus natijasida bunyod etiladigan markaz majmuani ma'naviy quvvatlarni birlashtiruvchi maskanga aylantiradi.
orttirmog'i zarur. Shavkat Mirziyoyev muloqotlarda bunday markazlarni kelgusida Toshkent va boshqa shaharlarda ham barpo etish, ko'plab shayxul ulamolarni yetkazib bergan Buxorodagi Mir Arab madrasasining maqomi, qolaversa diniy ta'limotdagi o'quv yurtlarini yanada takomillashtirish yuzasidan tavsiyalar berdi. Davlatimiz rahbari bu yerda shuningdek majmuani yanada obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish, ziyoratchilar uchun maksimal darajada qulayliklar yaratish borasida ham fikr mulohazalarini bildirdi. Prezidentimiz Samarqand viloyatiga safari chog'ida Qo'shirobod tumanining ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotiga xizmat qiluvchi qator loyihalar bilan yaqindan tanishdi. Dastlab bu yerda nuroniylar tuman faollari bilan muloqot bo'lib o'tdi. Unda ta'kidlanganidek, Samarqand viloyatini rivojlantirish uchun ishni avvalo Qo'shirobod tumanidan boshlash kerak. Chunki tumanning mavjud salohiyatidan yetarli darajada foydalanilmagan. Shuningdek, suhbat jarayonida inson manfaatlari yo'lida qabul qilinayotgan qaror va farmonlarning ahamiyati alohida tilga olindi. O'zgarishlarning barchasi xalqning ko'nglidagi ish bo'layotgani e'tirof etildi. Davlatimiz rahbari o'z so'zida bugun yangicha zamonaviy fikrlashni davrning o'zi taqozo etayotganini ta'kidlab, befarqlikka yo'l qo'ymaslik lozimligini qayd etdi. Ushbu fikrlarning amaliy yechimi dehqonchilik va chorvachilik yo'nalishidagi qator istiqbolli loyihalarda o'z aksini topdi. Xususan 2017-2018 yillar davomida Samarqand viloyatining 8 ta tog'oldi tumanlarida yong'oqzorlar tashkil etish bo'yicha 4211 ta fermer xo'jaligi ish boshlaydi. Ushbu xo'jaliklarda 5.7 ming gektar yong'oqzor barpo etiladi. Yaxshidan bog' qoladi. Mazkur naqlning hayotiy ifodasini Qo'shirobodda 700 gektar maydonga intensiv usulida ekilayotgan yong'oqzor misolida ham ko'rishimiz mumkin. Prezidentimiz bu yerda bo'lganida Chandler navli yong'oq ko'chatini o'tkazdi. Shuningdek, Shavkat Mirziyoyev mutasaddilarga loyihani yanada takomillashtirish bo'yicha bir qator ko'rsatma va tavsiyalar berdi. Tashqi bozorlar yong'oq uchun juda ham tashna. Dunyoga yong'oq bo'yicha yetishmachilik juda ham katta. Har yili 10-15% o'sib ketyapti bozor. Narxi ham har yili o'sib ketyapti. O'sha uchunki bizlar eksport qilinishimizga bizlarga yanada katta-katta bozorlarimiz bor. Prezidentimiz bu loyihani na qadar muhimligini e'tiborga olib yangi agrofirma tashkil etishdi, bizlarga topshiriq berdilar. Bu kabi yong'oq plantatsiyalarini respublikamizda boshqa viloyatlarda joriy qilish bo'yicha aniq vazifalarni bizlar oldik. 700 gektar joyda mana shu yong'oqzor xudo xolasa qilish niyatimiz bor. Mana shu 50 gektar yong'oqni mana shu yil ekdik. 50 gektar yong'oqni. Bu yong'oq Xitoy ko'chatini, mana shu Turkiya ko'chatini, mana Amerika ko'chatini olib kelib ekyapmiz. Nasib bo'lsa qolganlarini mana shu 2018 yilda oxirigacha mana shu ko'cha 700 gektar ko'chazor bo'ladi. 3 yil, 4 yil ichida mana bu yerga xuddi bir katta bog'zorga kelganday kelasiz. Shuningdek, prezident Shavkat Mirziyoyev viloyatda 2017-2018 yillar mobaynida 13 ming gektar yer maydonida tashkil qilinadigan tokzorlar loyihasi bilan ham tanishdi. Ushbu loyiha amalga oshirilishi uchun 271 milliard so'm va 8.4 ming Amerika Qo'shma Shtatlari dollari yo'naltiriladi. Umuman yong'oqzor va tokzorlarning tashkil etilishi natijasida 26700 ta yangi ish o'rni yaratiladi. 15 ming tonna yong'oq hamda 50 ming tonna uzum eksport qilinishiga erishiladi. Qo'shirobod tumani yaylovlarida 2017-2018 yillar davomida chorva boqishni tashkil qilish bo'yicha yana bir istiqbolli loyiha. Unga ko'ra 15 ming bosh chorva, shu jumladan 10 ming bosh echki, 5 ming bosh qo'y sotib olish rejalashtirilgan. Prezidentimiz loyiha bilan tanishuv jarayonida hududning mavjud imkoniyatlaridan kelib chiqib chorva sonini 50 ming boshga yetkazish va aholi ixtiyoriga berish, ularning junini qayta ishlash qamrovini kengaytirish hamda eksportga yo'naltirish bo'yicha o'z tavsiyalarini berdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tashrif doirasida Kattaqo'rg'on suv ombori havzasida Vietnam texnologiyasi asosida baliqchilikni rivojlantirish loyihasi bilan tanishdi. Kattaqo'rg'on Jayxoni fermer xo'jaligi va ipoteka banki tomonidan taqdim qilinayotgan loyiha kompleks ahamiyatga ega. Bu yerda intensiv usulda baliq chavoqlarini yetishtirishdan to sadok, ya'ni qafaslarda boqishgacha bo'lgan jarayonni qamrab oladi. Shu yerning o'zidagi yana bir loyiha Payariq Samarqand tumanlarida Maroqand baliq sanoat agrofirmasi va Oq Amur baliqlari fermer xo'jaliklari tomonidan taqdim qilindi. Mutaxassislarning ta'kidlashlaricha, loyiha doirasida yiliga 500 tonna baliqni qayta ishlash muhimi, 100 ga yaqin ish o'rinlarini yaratilishi ko'zda tutilgan. Prezidentimiz mazkur loyihalar bilan tanishar ekan, baliq yetishtirishni yanada rivojlantirish, zamonaviy texnologiyalardan unumli foydalanish, mahsulotlarni nafaqat ichki bozorga, balki eksportga ham yo'naltirish bo'yicha zarur ko'rsatmalar berdi. Yurtimizda ichki iste'mol bozorini parrandachilik mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Navbatdagi taqdimotga muvofiq Urgut tumanida cho'ponota parranda mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan
zamonaviy texnologiyalar asosida parrandalar ozuqasini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Urgut erkin iqtisodiy zonasi hududida faoliyat olib borayotgan mazkur korxona 3 million AQSh dollari qiymatiga ega. 2018 yilning birinchi choragida ishga tushirilishi mo'ljallangan loyihaga asosan viloyatda parrandachilik xo'jaliklari va aholi xonadonlarida boqilayotgan parrandalar uchun yiliga 8-10 ming tonna ozuqa mahsulotlari yetkazib beriladi. Shuningdek, davlatimiz rahbari viloyatda 2017 yilda moliyalashtirilishi ko'zda tutilayotgan yirik chorvachilik loyihalari bilan ham tanishdi. Ayni yo'nalishda jami 35 million 810 ming so'mlik loyihalar amalga oshirilishi mo'ljallanmoqda. Natijada ushbu korxonalarda yiliga 14 250 tonna sut, 875 tonna go'sht mahsulotlari ishlab chiqariladi. Muhimi, yangi 230 ta ish o'rni yaratiladi. Shuningdek, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev mazkur taqdimotlar doirasida tuxum va parranda go'shti yetishtirishga va omuqda yem ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan qator istiqbolli loyihalar bilan ham tanishdi. Siyob Shavkat Orzu fermer xo'jaligi tomonidan Toyloq tumanida 3 gektar hududda yiliga 800 ming dona parranda boqish va 12 ming tonna parranda go'shti yetishtirish yo'lga qo'yiladi. Mahsulot ichki bozorga chiqariladi, muayyan qismi esa eksport qilinadi. Ushbu loyiha 60 ta yangi ish o'rni yaratish imkonini beradi. Samarqand viloyatida keyingi yillarda kurkachilik ham izchil rivojlanib bormoqda. Ushbu yo'nalishda hayotga tatbiq etilayotgan kompleks chora-tadbirlar kurkalarni ilg'or texnologiyalar asosida ko'paytirish, boqish, tuxumlarni sifatli saqlash imkonini bermoqda. Taqdimotdan o'rin olgan Samarqand tumanida naslli kurkachilik kompleksini tashkil qilish loyihasi ham kelgusida aholini naslli kurka va uning go'shti bilan ta'minlashga xizmat qilishi bilan ham ahamiyatlidir. Ana shunday loyiha Maroqat parranda mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan ham amalga oshiriladi. Jonboy Golden parranda mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan yiliga 1.5 million bosh 90 kunlik jo'ja yetishtirish maqsadida tashkil etilayotgan parrandachilik kompleks loyihasi tarmoq rivojida istiqbollilik bilan alohida o'rin tutadi. Mazkur loyihalar foydalanishga topshirilishi natijasida 150 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi. Prezidentimiz ushbu loyihalar bilan tanishar ekan viloyatda parrandachilikni rivojlantirish uchun tabiiy iqlim, xomashyo va ishchi kuchi mavjudligini ta'kidladi. Ulardan unumli foydalanish, tarmoq tadbirkorlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha mutasaddilarga zarur topshiriqlar berdi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Samarqand viloyatida suv resurslaridan unumli foydalanish, suv tarmoqlarini modernizatsiya qilish loyihalarini ko'zdan kechirdi. Suvni samarali ishlatish mintaqamizdagi dolzarb masalalardan biri dedi prezidentimiz. Shu bois ushbu resurslardan foydalanishni ilg'or talablar asosida tashkil etishni bugungi sharoit va zamonning o'zi talab qilmoqda. Shu kuni Samarqand shahrida mutasaddi rahbarlar va viloyat faollari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Unda hudud iqtisodiyotini yangi bosqichga ko'tarish, infratuzilmani rivojlantirish, muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini yaxshilash, aholini ish bilan ta'minlash va turmush darajasini yanada oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi hamda xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili davlat dasturidagi maqsad vazifalar ijrosi muhokama qilindi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Samarqand viloyatiga tashrifi davom etmoqda.